Assalomu alaykum, Penoblok Xorazm kanalining obunachilari. Bugun 3 aprel 2025 yil. Ko'pchilik so'ragan video bo'ladi bu. Qisqacharoq bo'lsin, ko'rsatib o'taman. Videolarda, kommentariyalarda саморез oldirib ko'rsat blokingga deb so'rab o'tdilar. Ozgina саморез tayyorlab qo'ydim. Shuni bir ko'rsatib o'taman. Inan 7lik саморез. 7lik саморез. Shuni hozir. Ina bu 16 ming so'mlik blokim ina. Buni har safar videoda qo'yganimda ko'rsataman-ku. Ya boshqani kelib qo'ymadim buni o'rnina. Shu blok bu. Hozir endi qarang-da. Yana qisqacha video oldim, ish yere urdim buni. Qarang, 7lik саморез. Ina. Oldiramiz. Саморез oldiramiz. Ina. Faqat до конца olgandan keyin bu шуруповёрт oldirasiz-ku, aylantirib bermang-da. Masalan, loy paqsa ham oldirsangiz, aylantirib bersangiz, ichon net ketadi. Aynalib aynalib qoladi. Perda qistiradi Allah. Endi yine aldırıp bulduk bunu. Yine tortsak ham alınmaydı da. Yani götürüp hem gösteremem yine. Blok. Yine. Yine şunca tort tutma. Parmakımda izem kaldı yine kanın kızarıp. Yine. Tortama yine. Yok. Çıkmıyordu. Endi mana ishi perdasi vaqtida 2 dona yuborsangiz yetadi. 2lik саморез, ya 1lik саморез, 3lik ular aldirmang. Ular kalta-ku. Bu uzunroq 7lik yuvaring, boring 7lik yuvaring. 10lik yuvaring, hu nereden o'tib ketmaydi-ku. Bloklar ham o'tib ketmaydi-ku. 2 dona aldirasiz, perdangizni bemalol tutadi. Televizor qo'yacak bo'lsangiz, ya pastapga narsa bor-ku. Devorlar uriladi, o'zini tutadi va shunga do'shiklari ko'p uni. Bir har qasina masalan yuqorisina 4, pastina 4 oshincha urib mahkamroq bo'ladi. Ha, endi 16 ming so'mlik ko'rsatdim ina. Bu yerdan qaysisina? Bu yerdan qaysisina masalan? Baring yaxshi. İnşallah birisine uramiz hozir buni. İnşallah birisine uramiz. İnan ishi blok ham masalan Necha bosib qo'yibman bu yere? 03 17'de basib qo'yibman. Bu avvalgi videolarimda ko'rib o'ting-da, shubha bo'lmasin odamda, shubha. Ko'rib o'ting. Buni специально aytib qo'ymadim bu yere. Shu videoda ko'rsatgan blokim ichida turibdi ina. Shu bloklar ina. Ina 03 16sida chiqqan. 03 25ida chiqqan ina bloklar. Ko'rdingizmi? Ibidam baring yaxshi ishidan ishiga uring. Ina qarang. Yo'q, qarang, nayroq bo'ladi ekan. Quyosh tushib turibdi. Boring yaxshi ishiga uramiz ina. Shu blok ham ina shu vaqtida qo'ygan blokim turibdi ina. Саморез yetib turibdi. Lekin jonni oldirib bermaysizlar, aylantirib. O'zi atolkada zakunning boradi bu. Endi yopishib yo'q ina. Ina, qarang. Ina tortib ham turibdi ina. Tortib shunchalik ina. Barmoqi yesa yejakdan chiqmadi. Tak, endi buni ham olamiz. Aslan bir yandan ko'rsatamiz. Bir videomuz cho'ziladigan bo'ldi. 14lik ham ko'rsataman. Endi. 14likni ko'rsataman. Qisqacha video qo'ydim ya, short video deyman, shuni qo'ydim yana. Endi qarang, 14lik blok bilan. Bular ham shu har safar videoda ko'rsatib o'taman, ichida yana 40 dona qolgan, 50 dona qolgan deb. Bu yerda bo'ladi-ku. Yuvardim. Qolgani ishadi. Bir de 150 deb yozib qo'yganman. Avvalgi videoni ko'rsangiz, ishi 150 ko'rinishi kerak. To'xtatib, pauzani bosib, yangi deb ko'rsangiz. Xullas, yuqorida Xudoy taolo ko'rib o'tiribdi-ku, aldab netib o'tirar yuring yo'q. O'zingiz kelib ham ko'raverasiz, ichida samorez ham qo'yaman, atolkan ham qo'yaman. Keyin qarang. Ya video olgan vaqtda ish yera uradim. Endi bu yerga uraman hozir. Hozir bir o'zim bu ana bolalar ishga kelmadi. Ya bu video syomka yoqdi. Kamerani o'zi olib bir bir osib ko'rsatadi dedim. Lekin mahkam lekin. Ina законный ketib turibdi mana ne? Borishi ajoyib ina. Ina tortib ko'rsataman. Ina blok yotir, ina tortib vaqtida. Yuqori ham ko'taraman ina. Bir zaman tortaman ina. Ina barmaq, ina o'y berdi. Ina. Samarez aldirib ko'rsat deyarlar. Diqqatini yana ko'rib qo'yinglar. Blokimiz yaxshi, yaxshi va endi yaxshi deymiz-ku. Shunday gaplar ina bu yerlarda Xudo xolasa yangi 2 joy zakaz oldim dedim-ku. Ular chiqartibmiz ina. Shu davomda bir baholarni ham aytib o'tayim buni. Baholarni ham so'rallar bu. Baholarni aytib o'taman hozir. Razmerni ayting. 30'a 20 60 razmer 14.000 so'm dastavka kelishilardan. Qarang, 40 kilo gipsdan chiqadi. Ana akşam gipsi tushirtirdim ora. Buni ham o'lchab ko'rishingiz mumkin kelib. 40 kilodan 3 dona chiqadi, 1 kilodan simiti bor orqasida 14.000 so'm. Razmerni ham aytdim ana. Shu adresi aytgandan keyin yana shu kommentariyada bilinmay yo asab o'ynatamlar yo odam ustidan guljak bo'lamlar, yana adresi so'raydilar-da. Videoni до конца ko'ring. Adresi aytganman, hamma videolarimda aytib o'tganman. Xorazm viloyati Tuproqqal'a tumani Drujba shahrinda. Ina bu sentralniy yo'l Hazorasp kelish ina. Hazorasp kelasiz, ana u yerda Mah Dekor bor, keyin Artel bor, Tekstil bor, GMdan o'tasidan kelasiz. Ina bu yerda yana Artel magazin bor. Shunning dushunda stop bor. Stopda bir to'xtab o'tib, kelasiz. O'ng qo'lingizda ina moyka ina bu. Moysam. Shundan o'tganingizdan o'ng qo'lda Ravil Texi arkasında ina bu zdana Ravil Tex bu. Shuni arkasında ina. Chap qo'lingizda Banisi yo'li bor ina. Chap qo'lingizda Banisi yo'li. Ish katta 2 dom bor toza. Shundan orientir olaverasiz. Drujba sentridan kelishda chap qo'lingizda bo'ladi. Demak, buni bahosini xo'shratib tushuntirdim ina. Razmerlar ham to'shni diagonallari. Yaxshilab bloki ko'ring. Cho'tki hamma yerina. Siniq piniqi yo'q. Siniqi yo'q. Siniqi nerinde bo'ladi? Inan qarang siniq. Inan siniq. Bu yangi arvada yotib bir-birisine uriladi yo bo'lmasa qolipda olingan vaqtida ozgina yer uchadi. Mana hech qanday problemasi yo'q. Ozgina rasto bilan ketadi bu. Mana. Pastdagi nomerim WhatsApp, Telegram, Imo hammasi bor. Telefon uraverasizlar. Musofirdagilar promo telefon urib tushirmasangizlar, Telegram orqali, WhatsApp, Imo orqali bog'lanaverasizlar. Ina bu 14likimiz ham aytdik ina masalan. Ina кукуруз jin oladi. Endi bu Xudo xolasa bu 4000 dona ina bu ikki joyga chiqarsak yana дальше chiqaraveramiz buni. Заказ bo'ladigan bo'lsa aytaverasizlar. Iroqroq aytsangiz Xudo xolasa ina ob havomiz yaxshi tezroq quriydi-da. Siz bu fundamentini masalan fundamenti qurib bo'lgandan keyin заказ aytaman deb qarab o'tirmangda iroqroq заказ etsangiz joyingizni metrini taxminan biladigan bo'lsangiz masalan hisoblimizdan yetishni ibidaman chiqaraveraman siz ham fundamentingizni quraverasiz. Bo'lgandan keyin qurib uyda tayyor bo'lib turadi. Ya'ni qistog'iga vaqtida kelib заказ bersangiz balkim bir ishining ikki joy, ya'ni bir joy o'rtada bo'lib qolishi mumkin, surilib ketadi-da. Endi boshqa yerda olishim mumkin кукуруз dan deydiganlar ham bo'ladi, lekin endi baribir nima deydi, nasibangizda bo'lsa olaverasiz. Ina саморез urib ko'rsatdim bunga. Bu ina перегородка miz. Перегородка 12 ga 30 60 размер. Ina qurib yot. 9000 so'm доставка. Kelishiladi. Bular лоток larimiz ina sesma. Bularning размер i 30'a 20 60 14 ming so'm buni narxi. Buni ham kelishamiz Xudo xolasa. Ina siz eshitdingizmi? Yaxshi narsa, yaxshi narsa. Siz kelib ko'rsangiz ishonch hosil qilasiz. Endi bular 16 ming so'mliklar. Buni ham bahosini hozir tushuntirib, yaxshilab размер ini aytib o'taman. Размер ina keladigan bo'lsak, buni размер ham shu 20 ga 30 60 размер. Bahosi 16 ming so'm. Qimmat bo'lgan sababini aytaman. Har qasimda 2 kilodan sement bor buni. Arqinda 1 kilodan bo'lsa, masalan 40 kilodan 3 dona chiqsa, har qasina 2 kilodan sement qo'shilgan. Endi qarang, саморез bulam ushlatdi. Саморез ulam ushlatdi. Ikkisi ham zo'r narsa. Endi buni yoq sementini ko'proq qo'sh deganlar uchun chiqarib qo'yibmiz. Puli yog'dayina qarab, endi puli masalan sharoit har xil bo'ladi-ku. Puli ozroq bo'lishi mumkin, bunga yog'day yetmashi mumkin. Shuning uchun har kunni olaveradilar-da. Puli bo'ladi bo'lsa bundan ham olaveradi. Nomerlar yana shu nomerlar oladi yana. Men past yozib qo'yibman. Yana uni tushuntiring, yana nima qolib ketdi. Bu yana перегородка lar bir yandan taxlab kelyapman. Bu kolonna yana ishi bosilib turgan butun kolonna shular bir pon olsin deb bosib qo'yibman. Kolonna yana. Bu ham shu размер 60 ha 20 30 размер oshenda nasi bor buni beshikchi. Joyi shunaqa qo'yiladigan vaj bu da kolonna tushunasiz-ku hozir. 14 ming so'm ham kelishamiz Xudo xolasa. Esa sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videolarda omon sog'ina ko'rishguncha deb qolamiz. Gap so'zda bo'ladigan bo'lsa kommentariya yozaverasiz. Javob beramiz. Yana ne gap yoddan chiqdi. Yana ne gap yoddan chiqdi. Puloklar qurdi. Bular yanko. Bular 5000 заказ, arka 4000 заказ. Esa sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videolarda omon sog'ina ko'rishguncha.